Assalomu alaykum, Sepirona oilasini dunyoning turli yeridan kuzatib kelayotgan samimiy kuzatuvchilar. Avvalambor kanalimga xush kelibsiz. Bizni hali tanimaydiganlar bo'lsa yoki kanalimga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, albatta obuna bo'ling, sababi yangi videovloglarni o'tkazib yubormaysiz. O'tgan vlogimda qaysi davlatga uchib ketyapmiz, topinglarchi deganimda ko'pchiligingiz topa olmadingiz. Ko'ramiz, bu safar topa olarmikansizlar. Janobim menga ikkita variant bergan edilar. Birinchisi, birinchi qavat uyimizni jihoz bilan ta'minlab beraman yoki sayohatga yuboraman. Qaysi birini tanlang degandilar. Men sayohatni tanlagan edim. Sizlar qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Uy jihozlarimi yoki sayohatnimi? Albatta izohlarda yozib qoldiringlar. Turkiyadagi reysimiz ko'p kuttirgani va Turkiya reyslari hozirda nayrang qilayotgani sabab mana shunday bolalarim qiynaldi. Lekin quy bo'lgan biletimizni pulini qaytarib bermadi. Dadajonimiz darob yangi bilet olib berdilar. Ungacha Amirga shunaqa javob berdim. Ona baribir o'g'lini derkan. Qizlarim esa stulda o'tirib bir amalladi. Maryamxon kolyaskada uxlab qoldilar. O'zi to'rt bola bilan u bu joyga borishga ayrim onalar erinadi. Lekin to'rt bola bilan 3ta samolyotga chiqish oson emas. Lekin biz buni uddaladik. Mazamim bolam. Se takti papa. Papasının ömrü zor olsun, tülü kurt olsun. Papacığım anası işlep, bolasını bana şuna kamaz, zekil durgenin için Allah razı olsun. Hadi ya. Aa, ne bir yerle, ama su. Bu aramız işi böyle gel, kutu tanesiyle. Birlerini kaydıyla aşırı yatırdı. İssık. Hemen yer. Kaktüsler. Şaka. Ayy. Mazanı kıl yaptılar. Okay. Siz hem çömülersin mi? Çömülersin mi sizden? Bu şaş sığılıyorum bize. Hop yürüyün. Çömülemiz yürüyün. Yo'l harakatlari, ketish taraddudi, uylarni yig'ishtirdik. Shuning uchun ham qizlar ham, men ham yaxshi uxlamagandik. Qolaversa bolalar yo'lda juda ham charchadi, ayniqsa 3ta samolyotda ancha quvvat ketadi bolalarda ham. Keliboq bolalar uxlashdi, mazza qilib. Ancha uxladik, uyquga to'yib, keyin hovuzga tashadi bolalar o'zini. Bilasizlar, Amir suvi juda ham yaxshi ko'radi. Suyla qilyapsizmi? Maryamxon quyoshda toblanyapti. Mazami Sabina. Amir hoppa endi. Lung. Lung. Bolalaringiz qaysi tilda gaplashyapti deydiganlarga, bolalarim shved tili, ingliz tili, o'zbek tili, tojik tili,
va ba'zan rus tillarida ham gaplashadi. Va Maryamxon bilan mandan tashqari hamma bolalarni suzishi biladi. Ana bu yerlar suv. Ko'ryapsizmi? Bulutga o'xshab ko'rinyapti. Hammasi suv. Ko'm-ko'k. Bu yerda basen. Va bu yerda bizning mehmonxonamiz, tepadagi xonalar. Bu esa bizning xonamiz, bu bizning balkonchamiz. Maryamxon turistlarni yub qo'ydim. Kirganda oshxonamiz. Qayerlar? Shunaqa chiroyli ekanmi? Oppa, hamma yer hali ko'rsatamasligi. Bu esa mana muzlatkichdan narsalar olib kelib, ovqat qilib pishirib yesa ham bo'ladi. Endi bu oila uchun-da, bolalar uchun, shuning uchun kravatlar ko'p. Chimadonlarni bu yerga joyladik. Konditsionerlar bor, muzdakkina ekan. Bu yerda ovqatlansa bo'ladi. Choy ichib kelib, bu yerda Amir yotadi. Amir telefoni. Bu yerda men bilan Maryamxon ikkalamiz yotamiz. Sochiqlarni hali ishlatmadik, endi olib ishlatib cho'milamiz basseynda. Maza qilib. Ana bu yerda tualet. Bu yerda Sabina o'tiribdi. Sabina bilan Mahinaga xona. Ana bu yerda dars qilishsa bo'lar ekan. Bolalar xonasi ekan. Xullas shunaqa. Juda ham issiq ekan, bolalar mazza qilyapti lekin. Men uzoq kamerada olganim uchun sal xira ko'rinyapti. Mana bunday qilsam, nimalar ko'rsatadi, lekin hammasi ko'rinmaydi-da. Shuncha uzoq bo'lgan mana. Yaqindan olganimda hamma joy ko'rinmaydi. Sizga hammasi ko'rinsin deb nima xiraroq bo'lsa ham nima qilaman. Endi tiniq bo'ldi. Maryamxon. Hali aylangan chiqmadik. Hozir cho'milib, birpas dam olsin bolalar, keyin aylangani chiqamiz. Mana tiniq kadrda ko'ringlar endi. Xullas, bu xonani biz 200 dollarga oldik. 200 dollarga bir kunga. Ya havo yo'llarini, nayranglarini deb biz kech qoldik samolyotimizga, shu uchun mehmonxonamiz ham bir kuni kuy bo'ldi va jami 3 kunga 200 dollardan 600 dollar to'ladik. Tashqarilar lekin juda ham chiroyli. Hali ko'chaga chiqsak, hammasini sizlarga ko'rsatamiz inshaalloh. Op. Hamma yerda op. Mana qaranglar. Op. Cho'milasin bolam? Yana ko'p bo'ldi. Okay, ventanu. Bizga alla, mana ham kiyimimni kiy, keyin cho'milamiz, cho'mil. Kel. Mangal sizni o'rgatinglar. Ne, ne, qasding tubil, qasding tubil. Mahina xonam quyoshda tovlanyaptilar. Kitobingiz o'qimaysizmi? Mazami? Maryamxonni cho'miltirib uxlatdim. Mazza qilib uxlab yotibdilar sal. Endi tursalar biror joyga ovqatlanishga boramiz yoki bozorga qilib kelamiz, o'zimiz ovqat qilamiz. Ko'ramiz. Ay, asalarimda. Chiroyligini qaranglar binolar. Ma bolam endi meni ham olginchi. Okay, betim. Mana bu xotinlar qaranglar chiroyligini. Bu bizning xotinimizning orqa qismi. Zora qaranglar. Mashalloh. Hozir yo'ldan indama o'tib ketsam bo'lardi, lekin sizlar ham ko'ringlar. Dunyo shunaqa joylarini deb ko'rsatyapman.
Mana bu biz. Mana. Mana ahvol. 4 ta bola bilan. Yemey. Yemey. To'xta bolam, to'xta, buni sop qo'ya ichidagiga. Yo'qolmasin. Siz kerak bo'lar. To'xta, men ko'taraman. O'g'il ko'tarib. Okay, sit, sit, okay, sit. Nej, du kan inte sitta. Är det papegoja? Sluta med det. Siz kendi katta bo'lasiz, o'g'lim. Sluta då, Maria. Tur, kör du. Angela sitter du bana? Ja. Bitte mas. Tippade. Binolar oppoqligiga ham juda ham quyosh yaqin, issiq, ko'z ochib bo'lmaydigan darajada. Ochdingiz qani qizim? Mana ochkim yo'q dedi. Uni taqib oling, oq-qora, oppoqligini taqasiz. Bolam, Mahina, bu mehmonxona nomi nima edi? Bu nima degani? Restafaniya qasri, a? Mana, mana shunaqa kirib borishda bu tepa tomonda. Biz sizlarga ko'rsatgan tomonim past tomoni edi-da, kichkina eshigi. Bu katta eshigi. To'rt tomondan eshigi bor ekan. Yondan ham, bu yondan ham eshigi bor ekan. Xuddi qasrlarda to'rt eshigi bordek shunaqa ekan. Qaranglar chiroyligini. Mazza. Bu esa man. Yeme Amir, yeme handin. Okey. Bu ise mana katta eşigi. Ben binalarını karayla. Hazır. Aa, bana bir yerden kara kendi bana. Sova qilasizmi? Voy voy, uyqulari ketib qopti. Maryam xonni. Mazami bolam? Bu bizim mehmonxonamiz eng tepa qavati. Tita, Tita Fritzlund. Yo, Amir, Tita Harry from. Kom. Amir. Tita. Tita Harry from. Qaraylar chiroyligini. Keling Maryam xon. Ketdik qizim. Kom. Endi cho'milishga vaqtimiz yo'q bola. Vekaningda bodani. Endi hozir eng chiroyli joylardan biriga boramiz. K
Gel balam. Kom nu. Kom. Bu bizim mehmonxona, qarayla. Shunda ro'parasida shunaqa chiroyli Gretsiyani eng baland joylaridan biri. Mana bu manzara, dengiz bo'yi. Dadasi. Qani endi siz ham bo'lsangiz shetlarda yonimizda. Eh, mayli. Siz yaxshi ko'rasiz-ku, shunga yodimga tushdingiz. Qarayla, mana bu kemalarni, mashalloh. Mana bunday qilib rasmga tusharkandekmi bu yerda. Kemalarga chiqsa bo'larkan, endi bu boylar uchun. Biz boylar emas, puli ko'plar uchun demoqchiman. Okey, mana bu mana boyliklari mana. Mana uncha-muncha boydan kam emasmi? Mana. Qaysi boydan kamim bor? Hech qaysi boydan kamim yo'q mana. 4 boyligim. Hala qimangda fislari. Vay vay ana. Tita. Oy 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 hala qimang a qizim. Kala fiska. Amir hala qimma fiskni, okey? Mumkin emas. Hala inti. Mana 20 30 minuta 20 euro ekan. Baliqlarga yedirish. Baliqlar yedir, kirini yeb toza qilib qo'yarkan oyog'ini. Hazillashdim, bu massaj oyoqqa dam beradi, asablarga juda ham dam beradi bu. Kaktüsler. Mana shunday otlarda, istasa eshakda shahar aylanish mumkin ekan. Lekin men buni qila olmayman, chunki bolalar bor. Mana bu go'zalligiga qaranglar. Mashallah. To'g'risini aytsam, gretskiy taom bilan qanaqa bilmadim, lekin sinab ko'rishni istamadim. Juda ham och qolganimiz uchun men bilan Mahina o'zimiz yaxshi ko'radigan hind oshxonasida ovqatlanish istadik. Bilasizlar, bizga juda ham hind taomi yoqadi. Yo'q, sulut bo'ldi, kola ichib oldingiz-ku, qizim.
Haliyam topa olmadıyla mı? Mana bayrağı. Kaysa davlat bu indi top ilaçı? Tündeyem hamma joylar açık. Dükkanlar açık. Şile yaptı. Adamlar indi neçi geçe kuşu diyordu bilmedim leke. Hazır şu uzun esige yol ketken kete yırarken siz. Yüre yırarken siz. Şu su böyle buna kası tepeye çıkıp getirdiğin davan. Buna kası pas getirdiğin. Pasta leke su bu. Rasyam kattı. Endi ertalab xudo xolos ko'rsataman. Palmalar. Tillari italyanchaga ham o'xshab ketar ekan. Odamlari lekin xalq turli xil. Juda ko'p davlatlardan kelgan. Ko'proq juftliklar, bolalar juda ham kam. Mana meni bolaga o'xshagan bolalar vobshe yo'q ham. Bitta bir dona. Yürüptüler bana. Benim kişi yoksa gelirler ya mı? Yok, hali görmedim. Fakat cüflükler bana, korkturgen ingizlik. Makinayet yaptı, dedem bile keliyle, ayacağım. İnşallah da, inşallah nasip kısım. Karıyla bana. Fakat cüflükler. Bolla umma yok, kısım. Sabine çıkış halemedi. Restoranla bana, işle yaptı. Menga bu yerdagi binolar juda ham yoqdi. Oppoq. Hali ertalab yana ko'rsataman. Chiroyligini qaranglar. Ne, faqat juftliklar. Gabi. Xolos, bu yerlar sevishganlar uchun shakllida. Mototsikllar juda ham ko'p ekan. Mana bu qiz qayerga ketyapti leki bilmaydilar. Qayerga ketayotganlarini. Ne, inte. Mana yana mototsikllar. Keyin mana bunday mototsikllarda yurar ekan juftliklar, er-xotinlar. Tog'lar bor ekan, ana bu yerda oq qora tog'lar. O'sha tog'larni aylanib kelar ekan mototsiklda. Bu yerda bozorcha bor ekan kichkina. Lekin bizda hozir vaqtimiz yo'q. Aylanishga. Ha, bolam. Ketamizmi? Kechib. Ket. Ertaga yana kelamiz. Ha. Ertaga kelamiz. Svet yo'q ekan mana bu yerda. Menimcha bu davlat kambag'al davlatga o'xshaydi. Sayyohlari puliga menimcha yashasa kerak deb o'yladim. Chunki bilinib turibdi, bir ko'chalarda svetlar yo'q. Aholi qiyin. Yevropa bo'lsa-da, qiyinligi qiyin sharoitda yashayotgani bilinyapti. Mana yana er-xotin. Endi bilmaymiz er-xotinmi yoki nikoh. Endi bular nikoh qilmaydi. Bu yerga cherkov. Lekin bu yerda masjid ko'rmadim hali. Qancha masjidlar yo'q. Oui, c'est ce que je te dis. Hamma yoq ko'z ekan bu yerda, ko'z. Mana ko'z munchoqlar shetdan kelib chiqqan ekan. Ular O'zbekistondan kelib chiqqan emas ekan mana. Buni ma'nosi
ama boşka narsa. Kurs tek işinmez. Manası boşka narsa. Ama yok kuz bana. Bunlar Eliminatiyine davleti şekillik. Bir. Eh, kayırge kırp kolduk buram. Bir Eliminatiyine davleti şekillik. Kuzları kırın. Mama. Bana bunda tepelik geçip getirdiğin ki paslik geçip getirdiğin ki. Sile koruyladıp yölme yöl ob yürümme. Mangenime iki. Mazakıp yürümeyim ama. Şu kiloma gen ayolla buzu kursun. Ben ne bana koruyatken bu zaman isleyem. Şunu koruyapsın. Kola Amir Sveriyas flaggı. Har har har. Ben dörren. Kola. Har har. Haligi joydan chiqdik. Mana yana juftliklar. Aholi uchun pastda yo'l yo'q ekan, trotuar. Faqat mashinalar yurar ekan. Shuning uchun biz ham mana Mana bu yerda bemalol nasha sotib olish mumkin ekan. Hattoki do'koni bor ekan, ko'ryapsizmi? Nashana 100% qonuniy deb yozib qo'yibdi. Bu bizim mehmonxonamiz. O, mahina. Kolyaska itarib ketyapti. Charchabdi shekilli. Juda ham chiroyli mehmonxonamiz. Qaranglar. Kechqurun ham cho'milsa bo'lar ekanmi? Yo'q. Nimaga? 9:00 dan keyin. Mumkin ekanmi 9:00 dan keyin? Ha, ana derazadan olgan teparoqda. Zo'r ko'rinadi mana shahar. Tepaga chiqib olsang yaxshiroq ko'rinadi. Qaytaga boramiz. Bu tomonga, bu tomonga. Pas to'liq suv. Suv. Suv bo'yiga boramiz. Xo'p, xolos.